Hello YouTube ahli, hammaga salom. Qandaysizlar, tinchmi? Bu qiz bola sifat bo'lib qopti. Hozir o'zgartirib tashlaymiz. Yaxshi. Do'stlar, yaxshimi, tinchmi? Tinchmi bo'lyaptimi? Do'stlar, umuman boshqa payt video olmadim. Kanalimga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar, do'stlar. Umuman uzun video chiqmayapti. Shorts yo'nalishida kuchayapman hozir. Umuman video rekka chiqmayapti sizlar uchun. Hozir men 14 mingtaga yaqinlashdim. Hammaga rahmat. Shu ro'za kungacha men tezroq 50 mingta bo'lishim kerak. Like, подписаться tugmachasini bosib qo'yinglar. Qisqacha video bu. Bu montaj ham qilinmaydi, hech narsa qilinmaydi. Chunki telefon yo'q montaj qilishga. O'shaning uchun kanalga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar, like bosinglar do'stlar. Chavo. Qaranglar, hozir biz nima qilamiz? Moshinga o'tirib do'stlar, lekin uzr hammaga video chiqmayotganga, nimaga desalaring, video nimaga aka, video nimaga chiqmayapti desalaring, buni ham sababi bor. Anavi o'ylamanglar, bu sababi yo'q deb. Do'stlar, lekin video chiqmayotganga ming bor uzr. Maylimi? Nimaga desalaring, chunki video rekka chiqmayapti. Umuman rekka chiqmayapti videolar. Umuman like bosilmayapti, yutqazyapman. Do'stlar, like, подписаться tugmachasini bosib qo'yinglar, iltimos deyapman, iltimos. Chunki Ramazongacha biza nechta подписчик bo'lishimizni aytdim-a? 50 mingta, 52 obunachi bo'lishimiz kerak. Har doim stream qilaman. Esinglarda bo'lsa, agar nimaga desalaring, esinglarda bo'lsa, nimani esimizga kelsak desalaring, chunki hozirda men kanalimni hech kim kuzatmayapti birinchi o'rinda. Ikkinchi o'rinda uncha odam motivatsiya bermayapti. Yaxshi odam umuman kuzatmayapti. Yaxshilari yo'q. Umuman yaxshi odam yo'q hozirda. Iltimos, obuna bo'lib qo'yinglar, iltimos deyapman. 50 mingta bo'laylik, Ramazon tugashiga endi boshladi. Hammaga tabriklayman. Sizlar uchun kanalimga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar, iltimos. Iltimos. 50 mingta, 50 ga qilib bera olasizlar. Sizlarga ishonaman. Like, подписаться tugmachasini bossalaring bo'ldi. Всё. Telefonim yo'q mani. Nimaga desalaring, telefon singan. Telefonni tuzatish mumkin. 1 millionta 100 k obunachi qilib berishlaring kerak. Hozir sizlardan atigi 50 k obunachi so'rayapman. O'zim lekin 20 k bo'lganim yo'q. Lekin sizlardan so'rayapman. Sizlar qilib bera olasizlar. Iltimos, qilib bera olsalaring, iltimos tashinglar obunachi. Ko'p obunachi tashinglar, iltimos. Chunki mazam bo'lmayapti mani, kasalman. O'shaning uchun iltimos, sizlar hurmatlaringni bilib-bilib hozir bularni nima qilay ekan deb o'ylaysizlar. Nima qilay? Nima qilay deyapman. Obuna bo'lsalaring yutaman shuni. Bitta odam obuna bo'lib olsa kirib, bir kishi odam obuna bo'lsa bo'ldi. Obuna bo'l, obuna bo'l. Obuna bo'lmasalaring yutqizaman men. Chestni yutqizaman. Men tan olyapman, yutqizaman. Obuna bo'lmayapsizlar. 50 mingta obunachi kerak. Shuni bilyapsizlarmi? Obuna bo'l, obuna bo'l, obuna bo'l, obuna bo'l, obuna bo'l. Iltimos, obuna bo'lib qo'yinglar. Hurmatlaring bilib-bilib. Hammaga xayr. Xayr do'stlar, 50 mingtaga olg'a.